Barchaga salom do'stlar. O'sha men do'stlar, Hiko do'stlar. Bugungi kanalimizda esa do'stlar Stickman Esprime Duels Stickman jangli o'yinni o'ynaymiz da do'stlar. Bunda esa 8-уровень daman hozir. Ikkalamiz mening ukam bilan ikkalamiz hozir survival uyushtiramiz va biz bosslar bilan jang qilamiz. Mandim. Ha, ina mana topdik. Ke bu yoqqa padalinga la'nati bu yoqqa. Cho'ktirdik. Ketdi. Menga oshir. Hoppa. Menga oshir. Na, o'ldirdim. Men ko'k bo'laman, ukam esa sariq. Men esa ko'k. Da, men portal va mana bu yoqdan portal ochamiz. Mana bu yoqdan kelamiz, bu yoqdan chiqamiz. Portal. Hoppa, hoppa. Hoppa. Bratan. Qoch, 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 qoch. Yo'q, o'lib ketdim. Latta. Ikkinchi yanam do'stlar bu o'yin esa narsa bo'ladi. Qaranglar, bu shu raundni yutqizasiz, yana qaytadan o'ynaysizlar. Ko'rdingizlar qanday respekt bilan. Yana mana shu tirranchaga keldik. Bu tirrancha o'lib ketdi-ku. Tirrancha. Bu yoqqa bulbuling kesaman, bu yoqqa. Adin bo'l. Erkak bo'lsang adin kelasan. Yo'q, yumayotgan. Hozir ketdi. Men senga kallangni shushga siraman. Tushuning. G'urra bo'ladi, ina kallang g'urra bo'ldimi deyman. Ma senga. So'ngizdan ko'karib yuriydi. O'yin qilma men bilan. Raund so'nggi. Yaxshi. O'yinni boshlaganidan yutib tashladik. Ikkinchi raund. Ketdik ikkinchi raundga. Ikkinchi raund. Bu yoqqa. Ma. Yopmay, bu yoqqa endi. Adin. Bo'lmasa seni yo qulog'ingga tepib, aylantirib. Bu yoqqa endi. Qulog'ingni kesaman hozir. Yallaladilar bolalar. Yer bo'lsin. Portalingni inglab tur hozir. Bratanchi o'ldiraylar. Ma, kallangdan g'urrasin. Ya adin kiraman. Ma senga. Ko'rdi, respekt. Adin kel. Dur, kam. Tur. Men seni uchirib tashlayman. Siktir. Ay bale. Pizimdan. Dur. Nima ko'rding, respekt. Nimza bo'lamiz, nimza. Respekt. So'nggi shunaqa kallangga bu yoqqa. Nima bo'ldi? Yutdikmi? Yutdimiz. Ketdi ikkinchi raund. Bu yoqqa. Ko'rding. Ketdi. G'urra. Bratan, qoch. O'ldi. 3-raund. 4-raund edibmiz. Bu so'nggi 5-ni ham boss ham yengsak bo'ldi do'stlar. Kanal yopamiz. Kunga men hozir 3 ta video qo'yapman. Sabab bir do'stim aytdi, 3 ta video qo'y dedi. To'g'ri obuna bo'lmayaptilar. Nima uchun obuna bo'lmadi bilmayman. Obuna bo'linglar, obuna. Obuna bo'l! Hozir obuna bo'linglar beramiz. Tirrancha bergasan, endi zayibal etding. Ne? Like ham bosinglar. So'nggi raund final do'stlar. Ha, Spider-Man'dan aylanay, Spider-Man'dan aylanay. Adin ko'rdingizlar do'stlar. Kanal shu videogacha hozirgacha ko'rgan bo'lsangizlar, bu kanalga like bosib obuna bo'linglar.